Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biza o'z obunachilarimiz taklifiga binoan GIF konkursini boshlashga qaror qildik. Ushbu GIF konkursini boshlashga qaror qildik, jigarlar. GIF konkursida 10 ga yaqin qimmatbaho sovg'alar o'ynaladi. Asosiy sovg'amiz 20 million so'mlik taqinchoq bo'ladi. Undan tashqari, qolgan taqinchoqlarimiz, yana 10 ga yaqin taqinchoqlar, 1 million so'mga yaqin bo'lgan taqinchoqlar bo'ladi. Ushbu konkursda ishtirok etish maqsadida, ishtirok etish niyati bo'lganlar, plyus belgisini qoldirib ketamiz kommentariyada. Rozi bo'lganlar, konkursni boshlashimizni xohlaganlar, ushbu konkursda ishtirok etishi uchun 100 ming so'm beriladi va 500 ga yaqin ishtirokchi ishtirok etadi. 500 ta bilet bo'ladi. Ushbu biletimizni 500 ta biletdan keyingi bilet olinmaydi, jigarlar. Hurmatli obunachilar, rozi bo'lganlar ushbu kanalga подписаться qilib qo'yamiz и layk bosib, kommentariyada plyus belgisini qoldiramiz. Yaqinda GIF konkursini boshlaymiz.